Ana xolos, Real Madridning yorqin yulduzi Jude Bellingham o'yindan tashqari vaqtini ichkilikbozlik bilan o'tkazadimi yoki bu ataylab tarqatilgan navbatdagi mishmishlarmi? Assalomu alaykum. Bugun Bellinghamning ichkilikbozligi haqidagi barcha ma'lumotlar hamda asl haqiqatlar oshkor bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. So'nggi kunlarda Jude Bellingham nafaqat maydondagi o'yini, balki maydon tashqarisidagi hayoti sabab ham kuchli tanqidlar ostida qoldi. Ayrim blogerlar va streamerlar uni Madrid tungi hayotiga haddan tashqari berilib ketganlikda, hatto ichkilikbozlikda ayblashdi. Bu gaplar ayniqsa Bernabeudagi hushtaklardan keyin yanada kuchaydi. O'sha o'yinda Bellingham Fede Valverde va Vinicius Junior bilan birga eng ko'p nishonga olingan futbolchilardan biri bo'ldi. Uni sobiq murabbiy Xabi Alonso bilan munosabatlar sovuqlashuvida asosiy aybdorlardan biri sifatida ko'rsatishdi. Eng qizig'i shundaki, Alonso ishdan bo'shatilishidan bir necha kun oldin aynan Bellingham uni 100% qo'llab-quvvatlaganini ochiq aytgan edi. Bosim kuchaydi, tanqidlar ko'paydi. Ammo Jude Bellingham bunga bahona bilan emas, maydondagi javob bilan chiqdi. Chempionlar Ligasi doirasida Monakoga qarshi bahsda u gol urdi va bu gol tasodif emasligini o'zi ham tan oldi. Natija esa juda keskin bo'ldi. 6-1. Bu g'alaba Real Madridni turnir jadvalida 2-o'ringa olib chiqdi va kuchli 8likka chiqish imkoniyatini yanada mustahkamladi. O'yindan so'ng Bellingham TNT Sports'ga intervyu berdi va muxlislarning tanqidiga ochiq munosabat bildirdi. Muxlislar o'z fikrini aytishga haqli. Ular stadionga kelish uchun pul sarflashadi. Lekin hozirgi tajribamdan aytsam, bu har doim ham jamoa va futbolchilar uchun foydali bo'lavermaydi. Shunga qaramay, biz javobni so'nggi 2 o'yindagidek maydonda berishimiz kerak. Bellingham Vinicius Juniorning o'yini haqida ham to'xtaldi. Vinicius Bernabeuda ketma-ket 3ta uy o'yinida hushtaklar ostida qolgan bo'lsa-da, Monakoga qarshi mavsumdagi eng yaxshi o'yinini ko'rsatdi. 1 gol va 3 golli uzatma. U to'pni olganida doim xavfli. U qo'llab-quvvatlashni his qilsa, o'yini yanada ochiladi. Bugun bosim kamaygach, uning qanday portlaganini ko'rdik. Ammo eng ko'p muhokama qilingan lahza Bellinghamning golni nishonlash paytidagi harakati bo'ldi. U go'yoki ko'p ichgandek ishora qildi. Angliyalik futbolchi bu bayram mashhur streamer Inaki Anguloning Bellingham Madrid tungi hayotidan haddan tashqari zavqlanib ketgani degan gaplariga javob bo'lganini tasdiqladi. Odamlar dalilsiz xohlagan gapini ayta oladigan zamonda yashayapmiz. Bunga 2 yo'l bor: yig'lash yoki shunchaki o'zingni tutib ishni maydonda ko'rsatish. Men ikkinchi yo'lni tanladim. Hozir Jude Bellingham bu mavsum 25 ta o'yinda 10 ta gol urgan. Xabi Alonso davrida o'z o'rnini topishda qiynalgan futbolchi Alvaro Arbeloa ostida yarim himoya uchligida ko'proq erkinlik oldi va Monakoga qarshi bahsda 2 bor aniq gol urish vaziyatiga chiqdi. Real Madrid esa hozir Chempionlar Ligasida yuqori pog'onada. La Ligada esa Barselonadan atigi 1 ochko ortdi. Mishmishlar esa yana bir bor maydondagi o'yin oldida yutqazdi.